Usta bu? Dado! Ey usta bu! O, dado! Ha, ratsiyaga gapir, Xolmurod. Bittasi kelgan, kar-kar qilibdi. Xumpar, karligimni qayerdan biladi bu? Timsoh, timsoh, bir aloqaga chiq. Usta bu katta заказ bilan boy aka kelganlar. Серьезно? Ha. Assalomu alaykum. Sogda beton zavodiga xush kelibsiz. Xush kelibsiz. Buncha beton zavodlaring chang. Endi tosh bilan beton aralashgandan keyin chang bo'ladi-da, ha, Azamat? Yo'q, endi boshlanib rasvo bo'lib ketdi. Bu qattiq ishladi. Ofisga gaplashsak bo'lmaydimi? Akajon, shu yerdan gapiravering. Nechi kamaz beton kerak sizga? Men bu yerdan beton olmayman. Ketdim men. Ahvollaringni qaranglar. Akajon, sizga zo'r ishchi kerak yo'qmi? O'ng qo'lchangiz bilaman. Tayyor qiling. Ey, Xolmurod. Oh, Bu yoqqa ham zo'r o'ng qo'l bor, ko'rasanmi? Puli ko'p ekanda. Boy aka, e'tiboringiz uchun kimyo institutiga bizza betonni yetkazib beramiz. Yo'q, e? Ha. Mana bu ofischa. Xohlang bu yerga gaplashing, xohlang korxonaga. Ali Xo'ja Xo'jali, farqi yo'q. Menga ishlaring ma'qul, yo'qdi menga. Menga 10 mashina beton yozib bering, sotib olaman. Endi sizga beton sotolmaymiz, do'stim. Nimaga? Ha, endi sizni kiyimchalaringiz kir bo'ladi, batinkachangiz loy bo'ladi. Bizlarning korxonamiz temboli chang. Ahvolingizni qarang, jo'ra. Endi mana kallachani shunaqa qilamiz, to'g'riga eshik bu. Borasiz, chapga qayrilasiz. Yuguring, jo'ra, yuguring. Ha, matizcha bilan. Azamat, a ko'tar bunaqa injiq klientlaringni, jo'ra.